Har bir kun yangi sahifa. Har bir tong eng yaxshisini tanlash imkoniyati. Har bir makon o'z tarixingizni boshlash uchun. Tarix hozir aynan shu yerda boshlansa-chi? O'zmakon Biznes bu shunchaki uylar emas, bu fe'l, bu xarakter. Bu uzoqdan taniladigan uslub. Avtomobillarsiz hovli. Signal shovqini eshitilmaydi. Bu yerda kulgu yangraydi. Bu yerda xavfsizlik, tinchlik, osoyishtalik. Kelganingizda kutib olishadi. Avtoturargoh sizniki. Xotirjamlik ham. Har bir qaricha aniqlik bilan puxta o'ylangan. Har bir qismi aynan yashash uchun, namoyish uchun emas. Hayot shu yerda boshlanadi. Bu atrof muhit siz bilan rivojlanadi. Derazangiz ortida kelajak shahri uyg'onadi. Siz shunchaki kvadrat metr emas, haqiqiy tuyg'uga ega bo'lasiz. Siz ilhom bag'ishlovchi uyga ega bo'lasiz. O'zmakon Biznes bilan o'zingiz faxrlanadigan tarixingizni boshlang.